Qoraqalpog'istonning Qonliko'l tumanida 3 ta odamni shoqol tishlagan. Tumanda suv chiqarish qurilmasi bilan ishlovchi odamga shoqol hamla qilgan. Voqea sodir bo'lganining ertasigayoq ovchilar jamoasi tuzilib, ularga tegishli tartibda choralar ko'rish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shoqolning boshi Qonliko'l sanitariya epidemiologiya nazorat markazi tomonidan laboratoriyaga jo'natilgan. Bu haqida Qonliko'l sanitariya epidemiologiya markazi bosh shifokori Gulzar Nurumbetova rasmiy ma'lumot berdi. Qonliko'lda 6 odamni shoqol tishlagani haqida xabar noto'g'ri. Shoqol tishlagan 3 ta odamga tez tibbiy yordam ko'rsatildi. Ularning ahvoli yaxshi. Laboratoriya natijalari hali kelmadi. Shu bois shoqolning quturgan, quturmagani haqida biror ma'lumot bera olmaymiz, deydi markaz bosh shifokori Gulzor Nurumbetova.